Yana bitta efir qilyapman. Mana, ko'ringlar. Mana. Aka, bizaga qarab yuboring. Man bilan nechi puldan? Ular 7,5 ming so'mdan. Man bilanchi? Ular 20 000 so'mdan. Donasi. Ular 15 000 so'mdan. Bu ham Mana, 15 minglik mana ekan. Kattalari ham 15mi? Yo'q, bitta kattasi bor, 100 000 so'm, qolgani 15 000 so'm. Man bilan bu, это как называется baliqlar? Как? Kometa, kometa. Kometa ekan. Mana, kattasi ham bor ekan bu yerda, ko'ringlar, mana. Kometa, hamma narsa bor ekan bu yerda. Mana bu go'zalliklarni qaranglar. Mana, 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 mana. Mana, ko'ringlar. Mana, devorga yopishib turganlar ham bor ekan, mana. Nihoyat chiroyli baliq suvni anaqalar. Mana buni ko'ringlar, mana yopishgan. Mana, olib kelaman yaqinroq qilib sizlarga, mana. Mana, qaranglar. Voy, mana bu kichkinalarni qaranglar. Mana bu kichkinalaringiz nechi puldan, akajon? Ular 25 000 so'm. Bular 25 000 donasi. Ular 10 000. Bular 10 000 ekan. Mana bular 10 000mi? Ha, mana shu. Necha ming? Nimaga bular unaqa arzon? Endi bu tirik tuqqani uchun. Mana bularni qarang, sarig'i bor ekan, limon rangi bor ekan. Siz цвет rangini o'zgartirganingiz uchun shunaqa chiroyli. Tabiiy shunaqami? Tabiiy ekan bularni rangi. Mana, ko'ringlar. Mana bularni tabiiylarni chiroyligini ko'ringlar. Nihoyat baliqlar chiroyli narsa ekan. Aka, bitta o'tib ketadigan joy yo'q. Yo'q. Uzr, kechirasizlar. Yo'talim tutib qoldi. Bilmayman.